Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun man sizlar bilan Ismon Doston, Zari Sadikov bilan hamkorlikda ishlayman va shu jumladan Karvon Bazar platformasida founder hisoblanaman. Bu videoda nima to'g'risida gapirmoqchiman sizlarga. Ish boshlayotgandagi umuman farqi yo'q. Qanaqa ish? O'qish bo'ladimi, dieta qilish, лечение olish, biznes boshlash. Mana shulardagi eng katta xato to'g'risida. Albatta videoni oxirigacha ko'ringlar. Aynan mana shu videoda tanlov haqida ham qisqacha so'z boradi. Har birimiz bu ish boshlayotganimizda yoki yangi maqsad qo'yganimizda biza motivatsiya qidiramiz. Motivatsiya qanaqa bu? Biza videolar ko'ramiz, kitoblar o'qiymiz, biznes to'g'risida o'ylaydigan bo'lsak, rejalashtiradigan bo'lsak, biznesmenlarni hayotini ko'ramiz. Ular qanaqa qildi, qadamma-qadam o'rganib chiqamiz. Ularda ham bo'lgan ekan, manda ham bo'lyapti qiyinchilik, значит o'tib ketadi deymiz, motivatsiya olamiz. Yoki bo'lsa oddiy yoshlarni qaraydigan bo'lsak, masalan, mani o'zim ham. Instagramda, YouTube'da, Shortslarda, Reelslarda zaldagi videolarni ko'raman va man ham o'zimga мускулистый, baquvvat tana xohlayman. И har kuni bo'ldi заниматься qilaman. Заниматься qilaman, o'zim xohlagan tanaga erishaman deyman. Mana shu menga motivatsiya beradi va mana shuni natijasida, mana shu motivatsiyani kuchida ilhomlanib, harakat qilishni boshlayman deyman. Bu yerda muhim joyi nima? Motivatsiya bu tugaydigan narsa, bu doimiy emas. Motivatsiya tugadi deylik. Undan keyin biz nima qilamiz? Настроение bo'lishini kutamiz. Mana настроение m yaxshi bo'lsa qilaman. Настроение m zo'r, hamma ishni bir kunda qilib tashlashim mumkin, 10 ta ishni ham. А настроение bo'lmasa kutaman, настроение m qachon bo'larkan deb. Yokida ishni boshladingiz, mana hozir omadim keladi. Hozir kimdir keladi, hamma ishimni hal qilib beradi, muammolarimni yechadi, ishimni yurg'izib beradi, to'g'ri yo'lni ko'rsatadi deymiz. Va kutish bilan vaqtimiz o'tib ketadi. Biz ham xuddi shu ruhda investorlarni kutyapmiz, qidiryapmiz va biz ham mana shuni ketidan дубайский kompaniyalarga, Ignite'larga o'zimizni biznes prezentatsiyalarimizni yuboryapmiz. Bizada ham nima bo'ldi? Birinchi kuni motivatsiya bilan, kuch bilan ishimizni boshlaymiz. Uchinchi kuni bo'lsa bo'ldi, charchaymiz. Bu xuddi dietaga o'xshaydi. Bir kun qilaman, 2 kun qilaman, uchinchi kuni bo'ldi, qornim ochdi, ovqat yeyman deyman. Agar 3 kunda, bir haftada natija bo'lmasa, shu bilan qoldiraman. Bu nafaqat dietada, bu hamma narsada bo'ladi. Dieta, ish, biznes. Bundan biz nimani tushunishimiz ham mumkin? Bu hozir bizada kirish qismi. O'ylaymanki, videoni oxiridagi man sizlarga beradigan narsam sizlarni hayotinglarda qanaqadir bo'lsa ham o'zgarish qiladi. Motivatsiya faqat boshlash uchun kerak. Ishni davom ettirish uchun, maqsadlarga erishish uchun дисциплина kerak. Дисциплина deganda nimani aytamiz? Har kuni bitta qadamni qo'yish. Настроение m bormi, yo'qmi, reja qo'ydimmi, bu rejani bajarishim kerak. Misol uchun, o'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, masalan, har hafta ikkita reels qo'yaman deyapman. Bu Zara Sadikovaning YouTube kanallariga bo'ladimi, Karvon Bazar YouTube kanaliga bo'ladimi? Har hafta ikkita qo'yaman dedimmi, настроение m bo'ladimi, yo'qmi farqi yo'q, buni man bajarishim kerak. Mana shu rejaga tayanib har hafta ikkita reels qo'yib borsam, demak bunda natija bo'ladi. Настроение m bor, bu bir kun qo'ydim, 2 kun qo'ydim, uchinchi kun qo'ydim, shu bilan to'rtinchi kun tashlab ketdim degani natija bo'lmaydi. Har bir ish qilishdan oldin, har bir reja sari qadam tashlashdan oldin smart texnikani bajarishimiz kerak. Biznesda ham, dietada ham, boshqa narsada ham. Mana shu smart texnikasini ko'pchiligimiz pulga sotib olganmiz. O'qishlarda, kurslarda, sessiyalarda, marketingda, sotuvda ham ishlatishadi. Har birimiz qiladigan eng katta xato kelajak uchun orzular bilan cheklanib qolish. Bu bilan nima demoqchiman? Masalan, sizda ikkita variant bor. BMW yoki Rolls-Royce avtomobilini olish. O'zingizga yoqqan variantni olishingiz mumkin. Shunchaki tanlasangiz bo'ldi. Lekin tanlovda cheklaymiz. Faqat bittasini tanlashingiz mumkin. Bu nimagaligini tushunish uchun man sizlardan so'rab qolaman, video kommentariyasida o'zinglarni tanlovinglarni yozib qoldiringlar. BMWni tanlaysizlarmi, Rolls-Royce avtomobilini tanlaysizlarmi? Erinmang, befarq bo'lmang. Tanlovinglarni qilgan bo'lsanglar, davom etamiz. Internetda mana shu avtomobillarni man ориентировочный taxminan narxini aniqlashtirib o'tdim. Bozorda Rolls-Royce avtomobilining narxi 357 750 dollardan 422 750 dollargacha ekan. BMW 3-seriyasining narxi bo'lsa taxminan 47 125 dollardan 63 375 dollargacha. Qaysi birini sotib olasiz? Man uni sotib olmoqchiman, man buni sotib olmoqchiman, bu orzu. Smart texnikasi orqali mana shunaqa orzularni biz aniq maqsadlarga, aniq rejalarga aylantirishimiz mumkin. Mana endi smart deb yozib olaman. SMART texnikasi. Bu SMARTni biz расшифровка qiladigan bo'lsak, bu aniq, o'lchanadigan, amaliy, muhim va vaqti belgilangan. Har biriga misol qilib tushuntirishga harakat qilaman sizlarga. Bu yerda nima bo'lyapti? Masalan, birinchisiga qaraydigan bo'lsak, maqsadlarni aniq qo'yishimiz kerak. Ko'proq pul ishlab topaman, tezroq ozaman, kamroq ovqat yeyman. Bular aniq emas. Aniq, masalan, 10 million so'm ishlab topaman, 10 daqiqa yuguraman. Mana bular aniq. O'zingizga maqsad qo'yyapsiz, orzuyingizga erishmoqchisiz, ana o'sha maqsadni aniq belgilab olishingiz kerak. Ikkinchisiga o'tadigan bo'lsak, ikkinchi punktga. Ikkinchisi measurable. Bu o'lchanadigan. Ya'ni bu maqsadga qanchada erishishingizni hisoblab bo'lsin. Ozaman, foyda ko'raman, boyib ketaman, semiraman. Bularni o'lchab bo'lmaydi. O'lchab bo'ladi, misol uchun, bir oyda 10 million so'm topaman. Bu yerda daromadimizni o'lchab olmasa va aniq aytib olmasa. Так, uchinchisiga o'tamiz, achievable. Achievable. Ya'ni amaliy. Haqiqatdan ham qila oladigan ish bo'lishi kerak. Masalan, bir oyda 100 million topaman. Bir oyda BMWga pul yig'ib olaman. Bir oyda uni qilaman, buni qilaman. Yo'q, qo'ldan keladigan narsani aytishimiz kerak. Masalan, mana bu yerda bizga mos kelmaydi. Bir oyda millioner bo'laman, 7 kunda 15 kiloga ozaman. Vau, zo'r. Aniqlashtirib bizga mos keladigan variantlar nima bo'ladi? Maqsad qo'yayotganda amaliy bo'lishi uchun. Bir oyda 5 ta mijoz topaman, 7 kunda 3 kilogrammga ozaman. Har bir insonda bu individual. Muhimi, o'zingizga ja katta baho bera olmang. Qo'lingizdan keladigan narsani oldingizga reja qilib, maqsad qilib qo'ying. Так, relevant. Bu muhim. Qo'yayotgan maqsadingiz sizni ishingizga, sizni rivojlanishingizga rostdan ta'sir qilsin. Bu uchun u rostdan ham muhim bo'lsin. Так, yana misolga qaraydigan bo'lsak, man bu yerda misol keltirgan bo'lardim. Nima? Gitara chalishni o'rganaman. Masalan, maqsadingiz biznes bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, bunga uni aloqasi yo'q. Gitara chalishni bilish. Agar asosiy maqsadingiz sog'liq bo'ladigan bo'lsa, har kuni kitobni 10 ta страница sini, 10 varog'ini, 10 betini o'qiyman deyishingiz mumkin. Bu juda yaxshi, lekin bu tana sog'lig'iga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilmaydi. Bizlarga mos varianti nima bo'ladi bu holatlarda? Masalan, bir oy davomida har kuni 30 daqiqa piyoda yuraman, sog'liq uchun bo'ladigan bo'lsa. Yokida 2 oy davomida tuz va shakarni qisqartirib 5 kilogramm yo'qotaman. Mana bu sog'lig'imizga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi va sog'lig'imizga bu muhim. Masalan, daromad sohasida aytadigan bo'lsak, bu yerga nima aytishimiz ham mumkin? Masalan, sotuvimni oshirishim uchun man reklama qilishni o'rganaman. Mana bu уже bizga muhim foyda olib keladi va biz bunga harakat qilamiz. To'g'ridan to'g'ri mani rivojimga ham, daromadimga ham, ishimga ham ta'sir qiladi. Так, time boundga keldik. Bu vaqtli, ya'ni chegarasi bo'lsin. Aniq muddat qo'yishimiz kerak. Bu yerda nima? Man kitob yozaman. Bu bo'lmaydi. Kitob yozaman deyapman, aniq vaqti yo'q. Bu qancha vaqt olishini aytmayapman. Masalan, man 1-dekabrgacha birinchi bobni yozib tugataman. Ya'ni man o'zimga o'zim deadline qo'yyapman. 1-dekabrgacha bitta bobni yozib tugatish bo'yicha. O'zim uchun misol tayyorlab qo'ydim. Bu yerda nima, mana? Oktyabr oyida Karvon bozor orqali sovundan tayyorlangan buketlarni 5 tadan buyurtma olish. Buning uchun 2 ta 5 dollarlik reklama qilaman va 10 ta reels qo'yaman. Mana men уже maqsad qo'ydim oldinga. Oktyabr oyida qilishni. Так, bu yerda menda nima bo'lyapti? Aniq 5 ta buyurtma olaman. Haqiqiy to'lovlar, reklama kontent tayyorlash, do'konimni rivojlantirish. Va e'tibor beringlar, men bu yerda o'zimga срок qo'yyapman, deadline qo'yyapman. Oktyabr oyida deyapman. Oktyabr oyini oxirigacha mana shu ishlarni qilishim kerak. Ya'ni men buni уже noyabrga, dekabrga, keyingi yilga qoldirmayman. Natija nima bo'ladi? Men maqsad qo'ydim, maqsadga reja asosida erishaman va bu men kelajakdagi orzularim, niyatlarimni amalga oshirishimga yordam beradi. Bu bilan men birinchi qadamni qo'ydim. Karvon Bazar platformasida KP Store onlayn do'konini ochdim. Oddiy tovarlar juda ko'p. Sizlar ham kiringlar, ko'ringlar va buyurtma beringlar, xursand bo'laman. Ko'pchilik savol beradi. Biznes boshlash uchun eng muhimi birinchi qadam bu nima? Buni man oddiy qilib tushuntirib berishga harakat qilaman sizlarga. Sizlar ham mana shu asosida o'zinglarni biznesinglarni boshlashinglar mumkin. Bu Karvon Bazar platformasida onlayn magazin ochish bo'lishi mumkin yokida boshqa individual ish. Так, savdo sohasida tushuntirishga harakat qilaylik сразу. Так, bu yerda birinchi qadamimizda nima bo'ladi? Mahsulotni tanlashingiz kerak. Nimani sotmoqchisiz? Nima bilan savdo qilmoqchisiz? Buni aniq tanlab olishingiz kerak. Ikkinchi qadamimiz kichkina maqsad qo'yish. Bir oyda nechta odam sotib oladi? Tovaringizga bo'lgan ehtiyojga qarab mana shuni aniqlashingiz mumkin. Keyin uchinchi qadam do'kon ochish. Masalan, mani magazinim KB Store Karvon Bazar platformasida. To'rtinchi qadamimiz reklama va kontentni tekshiruvdan o'tkazishimiz kerak. Bunga talab bormi, ehtiyoj bormi, qanaqa reklama yaxshi ketadi? Buni qanaqa qilib odamlarga tavsiya bersam, ko'rishsa, ularda mana shu tovarimni, mahsulotimni olishga bo'lgan xohish paydo bo'ladi. Ularni ko'proq o'zimni tovarimga, o'zimni biznesimga, magazinimga jalb qilaman. Mana shu to'rtta qadamda ham, mana to'rtinchisi, eng muhimi birinchi qadamni tashlashdan qo'rqmaslik. Qo'rqmasdan ishni boshlash. Bunda ko'pchilik qo'rqadi. Masalan, man o'zim ham qo'rqaman. Vaqt o'tsin, havo isisin, sovuq ketsin, sharoit yaxshi bo'lsin, internetga chiqishga bo'lgan qo'rquvim ketsin. Mana vaqt o'tyapti. Mana shu aytgan ideal vaqtim haliyam kelmadi. Lekin man birinchi qadamni qo'ydim. Mana hozir kuz, salqin tushdi. Xudoga shukur, sharoit bo'ladi. Yaxshi ko'z tegmasin. Bundan ham yaxshi qilishga harakat qilaman, Xudo xohlasa. Internetga chiqishga bo'lgan qo'rquv bo'lsa haliyam bor. Даже mana shu videoyim davomida ham gapirgan sal qiynalyapman. Hayajon bor. Hayajon bosyapti. Hali to'liq tayyor bo'lmagan bo'lsam, hamma talablarim amalga oshmagan bo'lsa ham, mana man bu video uchun nutq tayyorladim. Bu videoni mana съёмка qilyapman hozir. Sizlar ko'rayotgandirsizlar o'sha. Buni ham, скорее всего, o'zim montaj qilib chiqaman hali. Va o'zimga aniq maqsad qo'ydim, buni 7 kun ichida qilish va Karavan Akademiya kanaliga, Karvon Bazar kanaliga va Zara Sadiqovaning NLP kanallariga joylashishi. 7 kun ichida. Siz ham ilk qadamingizni qo'ying. Allohga tavakkal. Mana shunda keyingi qadamda qanaqa bo'lishi kerak, qanaqa kamchilik bor, nimani hisobga olish kerak, sekin-sekin tajriba bo'ladi. Bu hayotda xato yo'q, faqat tajriba bor. "Тот, кто не рискует, не пьет шампанского" deganlaridek. Do'stlar, sizlar uchun 3 ta muhim narsani yozib qo'ydim. Buni eslab qolishga harakat qilinglar, kerak desanglar, sizlar ham aytib yozib qo'yinglar. Хотя бы kommentariyga yozib qo'ysanglar ham esda ancha ko'proq qoladi. Так, birinchisi motivatsiya boshlash uchun kerak, дисциплина esa natijaga erishish uchun. SMART texnikasini tushuntirib berdim. SMART orqali o'zingizga maqsad qo'ying, orzularingizni aniq rejalarga aylantiring. Uchinchisi, ilk qadamni qo'ying, birinchi qadamni qo'ying. Biznes mana shu bir qadam bilan boshlanadi. Siz ham o'zingiz uchun SMART asosida maqsad yozib qo'ying. Siz ham o'zingizga SMART texnikasi metodi orqali maqsad qo'ying. Kommentariyada bu bilan bo'lishing albatta va Karvon Bazarga, Karavan akademiyasiga qo'shiling, biz bilan birga rivojlanib boring. Bu yerda hali juda ko'p foydali kontent, videolar bo'ladi. Ustozim Zari Sadiqova aytganlaridek, hayotingizga keldimi, hayotingizga kirib keladi. Sizdan faqat harakat qilish. Oxirida do'stlar so'zini aytishga вообще qiynaldim borib. Ой, вот.